بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، hurmatli musulmon birodarlar, Allohimizga hamd va sanolar bo'lsin, bizni shunday chiroyli kunlarga yetkazdirganiga alhamdulillah. Bugungi bizni mavzuyimiz inshaalloh namoz to'g'risi. Musulmon kishi kuniga 5 vaqt namoz o'qish kerak. Alhamdulillah. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam chiroyli hadislarda bizga aytib ketdilar. Bu hadis sahih hadis, Imom Buxoriy va Muslimda ittifoq qilingan hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى بردين دخل الجنه سبحان الله پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم айтдилар ки агар кимики икта намозни оқса иншоалло жаннатга кирад деганлар бу бардайнини маъноси ки ким бомдод намозини ва аср намозини вақтида қазо qilmasdan o'qsa bi iznillah jannatga kiradi. Bu hadisda endi subhanalloh odamlar boshqacha tushunishi mumkin. Biz 5 vaqt namoz o'qishimiz bizga farz. Bomdod, peshin, asr, shom va xufton va boshqa namozlar. Lekin aksariyat payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam davrida munofiqlar bomdod namozini o'qimagan, dangasalik qilgan, uxlab qolishgan va asr namozini ham. Va hozirgi kunlarda ham ko'p musulmon birodarlarimiz bomdod namozini o'qimaydi, uxlab qolishadi. Yo kimlar asr namoziga vaqti kelganda yo ishda bo'ladi, yo ishdan kelib charchab asr namozini o'qimasdan uxlab qolishadi. O'shaning uchun hurmatli musulmon birodarim, bomdodni o'qiydigan namozimizda ajri boshqa. Peshinda o'qiymiz, uni ajri boshqa. Asrda ham ajri boshqa. Xuftonda ham, shomda ham. Asosan bu ikkita namoz bomdod bilan asrda ajr umuman boshqa. O'shaning uchun musulmon birodarlarim qazo qilmasdan o'qing, inshaalloh jannatga kirasiz. Hamma namoz o'qishimiz kerak. Asosan ikkita namozda. Buni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytib ketganlar. Endi bir savol tug'ilishi mumkin musulmon birodarim. Bizda sheflarimiz namoz o'qigani qo'ymaydi deb. Kimlar biladil kufrda, kimlar o'zini vatanida namoz o'qilgan joy yo'q deb. Bu hammasi bahona. Musulmon birodarim, siz o'zingizga ish topingki, sizni oxiratingizga zarar yetkazdirmasin. Agar ishingiz zo'r bo'lsa, lekin oxiratingizga zarar yetkazadigan bo'lsa, u ishni tashab boshqa ishni toping. Shunaqa ish topingki, sizga oxiratingizga zarar yetkazdirmasin. Va bomdodni o'qing va asrda va boshqa namozlarda. Kimlar uxlab qolaman deydi. Subhanalloh. Musulmon birodarim, telefoningizga Qur'on oyatini qo'ying. Bomdodga inshaalloh o'shani qo'ysangiz eshitib turing. Kimlar ashula qo'yadi, kimlar boshqa narsalarni qo'yadi, undaqa qilmang. Harakat qiling, barvaqtroq uxlang va inshaalloh beiznillah bomdodni qazo qilmasdan o'qiysiz. Alloh taolo mavzularimizni davomli qilsin. Amin ya robbil alamin. Alloh subhanahu va taolo sadabaytiga chaqirsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.